Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, mini traktor ishqibozlari, akalar-ukalar. Mana do'konimizda xudo xolasa ikkita 254 mini traktorimiz sotildi. Bir xil akalar, navesli. Bunisini ham navesi bor, faqat qo'yilmagan. Qo'yib beramiz. Videoni boshlashdan oldin manzilimizni aytib o'tamiz. Manzil Toshkentdan Vodiyga kiraverishda, sadoqatga yetmasdan o'ng qo'lda yangi ochilgan magazinimizdan xudo xolasa traktorlarimiz sotilyapti. Kimga shunaqangi mini traktorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar va videoni tagidagi nomerlarimizga murojaat qilaverasizlar. Xo'p, bunimizda farqini tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bunimizda 616lik oldi baloni, 9,5 ga 24lik orqa baloni. Buniki ham. Bunisi oldiroqda turgani uchun jini katta ko'rinishi mumkin, lekin 18 kilovatli Yuto motorlari Yuto motor, korobkalari 8 talik, ya'ni 6 ta oldinga, 2 ta orqaga skorlar bilan jihozlangan motor korobkali mini traktorimiz 3 porchili 25 ot kuchli 254 varianti. Xo'p, mana bu ustidagi berkasi nechinchi yilda ishlab chiqarilgan, necha ot kuchiga ega? 25 ta ot kuchiga, ya'ni ularimiz 20 dan 25 ot kuchigacha bo'ladi. Orqa toshlari qo'yilgan. Mana shu turishda berdik. Narxini yashirmaymiz. 71.500.000 so'mdan qilib berdim akalar. Murojaat qilaverasizlar. Sizlarga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, video tagidagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Orqa silindrlari ichki silindr, tashqi emas, ichki silindr. Mana shu tayyor holati 60 ga tushadi. 120. Mana bu balondan bu balongacha markazdan hisoblaganda 120 chiqyapti, 60 ga tushaveradi. Bunisi ham 130 chiqadi. Ya'ni bu ham 60 ga 60ga bemalol tushaveradi. Orqalarini perdelka hissalaring bo'ladi, ya'ni kengaytirib toraytirsalaring bo'ladi. Oldini balonlarini almashtirilsa yana kengayadi, yana perdelka qilinsa bo'laveradi, yana balonlarini chiqarsa bo'laveradi. Yuto motor mana zavodskoy. Xo'p, pasportlari, motor berkalari mana shundan qarab bersalaring bo'ladi. 18 kilovatli radiatorli Yuto motor, Yuto Kama, Lidi motorlar Xitoyda eng original motorlari. Orqasidagi toshlarni ko'rib turibsizlar. 1,5 metrli jatkalarimizni, 1.60lik frezalarimizda orqasidagi bemalol ishlataveradi. 750 vom oboroti, eng kuchli oborotlardan 750. Ularimiz 2 xil oborotda ishlaydi. 550, 750 oborotda. Namangan shahriga yangi Yakkabog'ga, Namangan Yakkabog' shahriga sotdik. Xudo xolasa o'zimiz minib ketamiz deyishyapti. Salarkalarni qo'yib, tayyor holatda yog'larigacha qo'yib o'tatib berganmiz. Yurish videolarigacha ishlatib, insholargacha tekshirib berildi. Kimga shunaqangi mini traktorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, videoni oxirida, videoni tagida nomerlarimiz bor, murojaat qilaverasizlar. Hamma traktorlarimizdan mavjud akalar. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar.